ta'kidlanganidek davlat rahbarining 2021-yil 4-martdagi 2021-2025-yillarda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni bilan nodavlat notijorat tashkilotlar faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ular tomonidan taqdim etilgan ijtimoiy ahamiyatga molik loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha qator vazifalar belgilangan. Ana shu vazifalar ijrosi doirasida Buxoro viloyatida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Yil davomida kengash huzuridagi jamoat fondi tomonidan e'lon qilingan 4 ta tanlovda 33 ta loyiha qabul qilinib, ulardan 19-tasi moliyalashtirilgan. Bu albatta o'zining samarasini beryapti va bugungi kunda mana 20dan ortiq nodavlat notijorat tashkilotlar ana shu viloyat mablag'lari hisobidan ajratilgan grantlar evaziga o'zini faoliyatini yanada jadallashtiryapti. Kelgusi yilda biz bu mablag'ni yana 2 baravarga oshirishga harakat qilyapmiz. Tadbirkor ayol uyushmasi Buxoro viloyat bo'limi ham mazkur tanlovlarda o'zining qishloq hududlarida ayollarni kasb-hunarga o'qitish va shu orqali ularning bandligini ta'minlashga qaratilgan loyihasi bilan qatnashgan edi. Grant mablag'lari evaziga viloyatning Peshkov va Vobkent tumanlarida kasb-hunar markazlari tashkil etildi. Ishchi guruhi mazkur markazlar faoliyati bilan tanishdi. Grantda biz o'sha o'quvlarni o'tkazish bo'yicha xomashyolarni qo'yganmiz, bu ancha yaxshi, chunki juda katta mablag'lar sarf etiladi, bu mablag'larni o'sha joylardagi xotin-qizlar hammasi ham bera olmaydi. Bu grant asosida biz o'sha mana pishiriqchilik, sartaroshlik va kutikuvchilik kasbiy o'quvlarni o'tkazamiz. O'shanlarda biz o'sha xomashyosini olib beramiz va xomashyo olib bergandan keyin bular kelib xotin-qizlar bemalol o'sha o'quvlarga o'rganib sertifikat ham beramiz. Viloyatda mavjud 600ga yaqin nodavlat notijorat tashkilotlariga amaliy va huquqiy tushuntirishlar ham berilmoqda. O'rganishlar nihoyasida tahliliy tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda yo'l qo'yilgan kamchiliklar bo'yicha ishchi guruh tomonidan tushuntirishlar berildi. Ochiq muloqotda nodavlat notijorat tashkilotlari rahbarlari tomonidan berilgan savollarga soha mutaxassislari va parlament komissiyasi a'zolari tomonidan aniq javoblar qaytarildi. Tadbir so'ngida Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi grant tanlovining 3-chi, 4-chi va 5-chi tanlovlarida Buxoro viloyatidan loyihalari g'olib deb topildi. Nodavlat notijorat tashkilotlariga tantanali ravishda sertifikatlar topshirildi. Buxoro davlat tibbiyot institutida 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuniga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Unda oliygoh professor o'qituvchilari, Buxoro viloyat prokuraturasi vakillari va Mir Arab oliy madrasasi rektori ishtirok etdi. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar yurtimiz kelajagiga hozirgi kunda olib borilayotgan islohotlarga bevosita bog'liqligi, ushbu islohotlar zamirida yurtboshimiz ta'biri bilan aytganda inson manfaatlari hamma narsadan ustun degan tamoyil va xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalq mizga xizmat qilish kerak degan ezgu g'oya yotishi, xalqqa xizmat qilish esa o'z-o'zidan amalga oshmasligini, bunda davlat idoralari xalq bilan munosabatga kirishish vaqtida albatta korrupsion omillar vujudga kelishi mumkinligi, ushbu omillar avvalo mamlakatimizda qabul qilinayotgan normativ huquqiy hujjatlardagi turli xil huquqiy bo'shliqlar, kolliziyalar va boshqa korrupsion omillar orqali amalga oshirilishi haqida to'xtalib o'tishdi. Shuningdek, ma'ruzalar davomida korrupsiyaga qarshi kurashishga qaratilgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmon qarorlari mazmun mohiyati keng tushuntirib o'tildi. Bugungi kunda mana respublikamizda amalga oshirayotgan ta'lim sohasida, oliy ta'lim sohasida amalga oshirayotgan islohotlarning asosiy maqsadi, demak, o'sha yuksak bilimli, har taraflama yetuk kadrlarni tayyorlashga qaratilgan. Shunga ko'ra bugun Buxoro davlat tibbiyot institutida Buxoro viloyati din sohiblari, din sohib vakillari, shu bilan bir qatorda, demak, bosh prokuratura vakillari ishtirokida korrupsiyaga qarshi kurash masalasida juda yuqori saviyada tadbir tashkil etildi. Bu tadbirni asosiy ishtirokchilari sifatida, demak, o'sha Buxoro davlat tibbiyot institutining professor o'qituvchilari, kafedra mudirlari, bo'lim boshliqlari ishtirok etdi. Bu tadbirda, demak, o'sha har bir professor o'qituvchilarimiz bugungi kunda asosiy o'sha ta'lim sohasidagi islohotlarning maqsad mazmuniga muhim o'rin tutadigan, demak, korrupsiyaga qarshi kurash masalasiga bag'ishlandi. Barcha respublikamizda amalga oshirayotgan islohotlar yoshlarimizni yuksak bilim olishiga, demak, har taraflama yetuk mukammal kadr bo'lib, demak, o'sha respublikamizni jahon arenalarida o'z o'rniga ega bo'lishga qaratilgan hisoblanadi. Tadbir davomida oliygohda ilmiy kengash tomonidan olib borilgan ishlar, ilmiy izlanishlar va tadqiqotlarga bag'ishlangan hisobot ham bo'lib o'tdi. Buxoro davlat tibbiyot instituti laboratoriyalar ochilgan. Laboratoriyada bemalol biz foydalanib, kasallarni olib kelib, bepul bizga sharoitlar yaratilgan. Ilmiy izlanishlar uchun aynan doktorantlar, mustaqil izlanuvchilar uchun alohida mablag' ajratilgan institut tomonidan. Laboratoriyamiz ham shu institutning ichida.
Ochiq muloqot tarzida kechgan tadbirda yig'ilish qatnashchilari tomonidan berilgan savollarga tadbir mehmonlari amaliyotda duch keladigan muammoli holatlarni misol qilib javob berdilar. Tadbir mazmunli va qiziqarli bo'lib o'tdi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy amaliy markazi Buxoro filiali xodimlari ishtirok etgan tadbirda bosh qomusimiz inson huquq va erkinliklarni himoya qilish, jamiyat hayotining barcha sohalarini izchil liberallashtirish va modernizatsiya qilish, tibbiyot, iqtisodiyot, ta'lim, fan, madaniyat hamda ma'naviyat rivojida muhim huquqiy asos bo'lib xizmat qilayotganligi ta'kidlandi. Qayd etilgandek, mamlakatimizda xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqqa xizmat qilishi kerak degan asosiy tamoyilga tayangan holda odamlarning dardini eshitish, bilan ochiq muloqotda bo'lish, og'irni yengil qilish tamoyili asosida xalq bilan muloqotning yangicha tizimi joriy etildi. Tadbir davomida konstitutsiyamizning yaratilish tarixi, uning demokratik huquqiy davlat barpo etish va inson manfaatlarini ta'minlashdagi ahamiyati, bosh qomusimizning xalqchilligi, xalqaro huquq normalariga mosligi haqida atroflicha ma'lumotlar berildi. Ayniqsa malakali tibbiy xizmatdan foydalanish huquqi va bu borada konstitutsiya asosida yaratilgan qonun va qonunosti hujjatlar mazmun mohiyati haqida to'xtalib o'tildi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialida konstitutsiyaning 29 yilligi munosabati bilan sport o'yinlari tashkil qilingandi. Sport o'yinlarida futbol va mini futbol va voleybol o'yinlari tashkil qilindi. Ayollar o'rtasida voleybol tashkil qilindi. Ularda birinchi o'rinni olganlarga Hirul korpusga mukofotlar berildi. Bugun taqdirlash marosimlari amalga oshirildi. Shuningdek, shu kuni tibbiyot xodimlari o'rtasida sana munosabati bilan sportning bir necha turlari bo'yicha tashkil etilgan musobaqalar ham qizg'in jarayonlarga boy tarzda o'tdi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, xodimlar orasida hamjihatlikni mustahkamlash kabi ezgu g'oyalar mujassam etgan musobaqa g'oliblari aniqlanib, munosib taqdirlanishdi. Viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazining neonatologiya bo'limida mehnat qilayotgan tibbiy xodimlar mas'uliyati boshqalarga nisbatan 2 karra kuchliroq deyish mumkin. Bu bo'limning asosiy vazifasi kam vaznli tug'ilgan chaqaloqlarni parvarish qilish, neonatal davrda patologiyasi mavjud bolalarni davolash va reabilitatsiya qilishga qaratilgan. Birinchidan, bu tug'ruq jarayonida muammo bo'lgan, ya'ni perinatal davr deymiz biz, shu davrda muammoli tug'ilgan chaqaloqlar davolanadi. Bu bo'sh miyasi tug'ruq jarayonida jarohatlangan, markaziy nerv sistemasidagi muammolar, tug'ma zotiljamlar, homila ichi infeksiyasi, tovurchi infeksiyalar juda hozir oxirgi paytlarda tarqalgan o'tkir respirator kasalliklar va ularni asorati bilan kelib, viloyatimizning butun tuman barcha tumanlaridan, yaqin joylashgan viloyatlardan, Navoiy viloyati, Qashqadaryo viloyatidan ham chaqaloqlar kelib, o'z davosini, shifosini topib ketadi. Markazning ushbu bo'limida chaqaloqlarga ixtisoslashtirilgan va tiklovchi davolashni o'tkazish uchun imkoniyatlar mavjud. Keyingi yillarda butun markazda bo'lgani kabi neonatologiya bo'limi ham zamonaviy tibbiy uskunalar bilan ta'minlandi. Bu esa o'z navbatida jismoniy nuqson yoki tug'ma patologiya bilan dunyoga kelgan muddatdan avval tug'ilgan chaqaloqlarga o'z vaqtida zarur tibbiy yordamni ko'rsatish imkonini bermoqda. Qizim muddatdan oldin tug'ildi, ya'ni 35 haftalik bo'lib tug'ilib qoldi. Ranglari sarg'ayib qoldi. Bir kun bo'ldi kiyamizga. Bunga yaxshi Hozir o'zgarish yaxshi, doktorlar yaxshi qarab turishibdi, Xudoga shukr. Sariqligi ham ancha ketgan, sut emishlari joyiga keldi. Avval 20-ta, 25-ta sutni zo'rg'a ichardi, hozir 30-ta, 40-tagacha ko'tarilib bo'ldik. Endi harakatlari ham yaxshi, Xudoga shukr. Endi vez olishini nasib bo'lsa, endi ko'ramiz. Shu bilan birga bu yerda chaqaloqlarni jarrohlik yo'li bilan davolash uchun ham barcha imkoniyatlar mavjud. Bugunga kelib, hatto murakkab jarrohlik amaliyotlari ham shu yerning o'zida qilinmoqda. Butun dunyo bugungi kunda kam invaziv operatsiyani yo'lga qo'yilgan. Shu bizning markazimizda ham laparoskopik operatsiyalar olib borilyapti. O'pka ehinokokki, urologik kasalliklarni laparoskopik usullar bilan davolaymiz. Bu nima beradi? Bu kasalni avvalambor kam xarajat bo'ladi, kasal tez tuzalib, ikkinchi kunga oyoqqa turib ketadi. Mana shu chaqaloqlar xirurgiyamiz bir kundan tug'ilgan chaqaloqlarga keng qo'llandi. Respublikada qilinadigan barcha operativ muolajalar mana shu markazimizda olib boriladi. 2022 yilda markazning bolalar jarrohlik bo'limiga yangi uskunalar olib kelinishi kutilmoqda. Bu esa o'z navbatida bolalarda tug'ma nuqsonlarni bartaraf etish imkonini yanada oshiradi.
Xalqimizning eng yaxshi fazilatlari xususida gap ketganda ota-bobolarimizning mehnatkashligi va mirishkorligi, yer ilmi hadisini olganliklari alohida e'tirof etiladi. Aynan qishloq xo'jaligi sohasida Shofirkonda ham o'ziga xos tajriba maktabi yaratilgan bo'lib, dehqonchilikning muhim qadriyat va an'analari asrlar mobaynida avloddan avlodga o'tib saqlanib kelmoqda. Bugungi kunda tuman qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishda hayotga tatbiq etilayotgan yangi tashabbuslarda mashaqqatli va sharafli mehnat mujassamdir. Keyingi yillarda qishloq xo'jaligi tarmoqlari istiqbolini ta'minlash, xususan paxta va g'alladan yuqori samaradorlikka erishish borasida sifat jihatdan yangi bosqichga qadam qo'yildi. Hudud dehqonlari ham barakali hosil yetishtirish maqsadida yil bo'yi samarali mehnat qildi. Tumanimizdagi barcha dehqon va fermerlarni, tomorqa yer egalarini, qishloq xo'jaligiga daxldor barcha soha xodimlarini qishloq xo'jaligi xodimlari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarning mashaqqatli va fidokorona mehnatingiz tufayli el dasturxoni to'kin, turmushi farovon, hayoti saodatli bo'layotganini hammamiz yaxshi bilamiz. Shu sababdan sizlarni va barakali mehnatlaringizni qadrlaymiz. Kuni kecha muhtaram yurtboshimiz barchangizga yaxshi kayfiyat hamda ko'tarinkilik bag'ishlagan bayram tabrigini hayajon bilan eshitdik. Tabrikda bu yilgi dehqonchilik mavsumi nihoyatda murakkab kechganini alohida qayd etib, bahorning quruq kelishi, kutilmagan jala va bo'ronlar, yoz faslining har yilgidan ko'ra issiq kelgani va suvning tanqisligi yaqqol sezilganini, turli hasharot va kasalliklarning ekinlarga jiddiy xavf tug'dirganini, kuz fasli yog'in-sochin bilan boshlanib, dehqonchilarimizni yana bir bor jiddiy sinovdan o'tkazganligini ta'kidladilar. Shunday bo'lsa-da, ular mulkul hosil yetishtirganliklari chinakam qahramonlik ekanligini alohida e'tirof etdilar. Shu o'rinda qishloq xo'jaligi sohasida klasterlarning tashkil etilganligi samarali natija berganligini alohida ta'kidlash joiz. Keyingi yillarda dehqonchilikda madaniyatning keskin oshgani va sohaga davlat siyosati darajasida katta e'tibor berilayotgani va bu xayrli ishlarning boshida mamlakat rahbarining shaxsan tashabbuslari va hamkorliklari turganini alohida ta'kidlashimiz lozim. Qishloq xo'jalik xodimlari kuni oldidan mana shu Shofirkon tumani qarib o'tdi 2000 tonna paxta yetishtirib, bugun shartnoma rejasini bayram qilib, mana ko'rsatuv Shofirkonlari 80% mana shu bayramga qatnashib turibdi. Buni boisi xalqimizning xursandchiligi, mana yurtimizning tinchligi, xalqimizning davlatligi. Bayram ko'p bo'lsa, Qulmurod mini pech bilan taqdirlanadi. Odamlar faxrlanib, bugun bayram qilib o'tiribdi. Bunga tuman hokimi, qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'i, sobiq mashraf bilan taqdirlanadi. Yaxshi niyatlar bilan bugun yaxshi bayram qilib o'tiribdi. Butun dehqonlarning hammasini bugungi bayram bilan qizg'in tabriklayman. Kelgusidagi bayramda ko'p bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, mamlakatimiz omon bo'lsin. Taqdirlanadi. Mana nasib bo'lsa bu qilingan daromadlardan katta-katta to'ylar bo'ladi, xursandchiliklar bo'ladi. Yaxshi kunlar ko'p bo'ladi. O'z navbatida rizq ro'zimiz manbai bo'lgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi usta bobo dehqonlarimizga yuksak hurmat ko'rsatish, hamisha sidqidildan qilingan mehnatlarini e'zozlash xalqimizning eng ezgu fazilatlari sirasiga kiradi. Tuman markaziy o'yingohida bo'lib o'tgan tadbirda qishloq xo'jaligi xodimlarining mehnati yana bir bor e'tirof etildi. Farovonlik bunyodkorlari, sizning xayrli va barakali mehnatlaringiz aholi turmush farovonligini oshishi bilan birga yurtimiz mustaqilligini mustahkamlash ham katta hissa bo'lishi faxrdir. Mamlakatimiz oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, el dasturxonini to'kin qilishdik olijanob maqsad yo'lida fidoilik qilayotgan mehnatkash fermerlar, sohaga daxldor zahmatkashlar, barchangizni kasb bayramingiz bilan yana bir bor muborakbod etaman. Barchangizga sihat-salomatlik, ishlaringizga oilaviy xotirjamlik tilayman. Kirib kelayotgan yangi 2022 yil hammamizga muborak bo'lsin. Tabriklayman hammalaringizni. Aziz yurtdoshlar, mana qarang, bugun tumanimizni keyingi 3-4 yilda juda misli ko'rilmagan darajada juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa mana shu ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish deymizmi, obodonchilik deymizmi, bunyodkorlik ishlari deymizmi, barcha sohada tumanimizda juda katta ko'lamda ishlar olib borilyapti. Buni ko'rib turgan xalqimiz benihoyat davlatimizdan, yurtboshimizdan minnatdorchilik bildirib, o'zini cheksiz minnatdorchilik bildirib kelmoqda albatta. Azizlar, sizlarni barchalaringizni yana bir bor mana shunday bir qutlug' kun bilan,
samimim muborak etaman. Alloh kelgusi yilga mana shunday hosil bayramlarini paxta pullarini bajarilib shukrli yetkazishga nasib beruvchi aylasin. Viloyatimizning hamma tumanlarida qishloq xo'jalik xodimlari hamda bizning keti uzilmasin. Kelasi yil ham mana shunday yaxshi bayramlarni o'tkazish hammamizga nasib etsin. Mana bugun biz tumandoshlarimiz bilan birgalikda aholi bilan ajoyib tadbir nishonlamoqdamiz. Bu tadbir yil davomida tabiat injiqliklariga qaramasdan qahramona o'zining mehnatini samarali yo'lga qo'ygan dehqonlarimizning, qishloq xo'jaligidagi sohadagi barcha faoliyat yuritadigan insonlarning tadbiri deb o'ylayman. Insonlarning chehrasidagi shukronalik barchada yaxshi kayfiyat bag'ishlamoqda. Xalq sayli sifatida tashkil etilgan ushbu bayramda dehqon va fermerlar, chorvador va bog'bonlar, qishloq xo'jaligi korxonalari vakillari, yurtimizning boshqa hududlaridan kelgan mehmonlar qatnashdi. Ko'tarinki ruhda bayram tadbirlarini o'tkazamiz. Buning uchun biz yurtimizdan, yurtboshimizdan minnatdormiz. Bundan keyin ham bundan-da yaxshi mehnatlar qilib qishloq xo'jaligini rivojlantirishda o'zimizni katta hissamizni qo'shamiz. Xalqimizga omonlik, tinchlik, yurtimiz tinch bo'lsin, osoyishta bo'lsin. Prezidentimizga sog'lik tilaymiz. Bugungi qutlug' sana bilan butun shofirkonliklarni, yurtimizdagi barcha vatandoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Shuningdek, tadbirda joriy yilgi mavsum har jihatdan barakali bo'lgani, barcha tarmoqda ko'zlangan natijalarga erishilgani alohida qayd etildi. Xususan, tuman mehnatkashlari tomonidan 31865 tonna paxta, 45000 tonna g'alla yetishtirilib, shundan davlatga 14.5000 tonna paxta, 194.2 tonna pilla tayyorlanib, yillik shartnoma rejalari ortig'i bilan bajarilganligi ta'kidlandi. Shu bilan birga xalqimiz dasturxoni fayzu barakasini ta'minlash maqsadida tumanda 12.9000 tonna kartoshka, 5.9000 tonna poliz mahsulotlari, 19000 tonna meva, 23000 tonna uzum, 16.4000 tonna go'sht, 81.7000 tonna sut, 17.3000 tonna tuxum, 235000 tonna asal, 2.3000 tonna baliq yetishtirildi. Fermer xo'jaliklarining 170 gektardan ortiq maydondagi intensiv bog'larda ham barakali hosil olinib, mahsulot ichki bozordan tashqari eksportga yo'naltirildi. Mavsum ilg'orlarini taqdirlashga bag'ishlangan tantanali marosimda yuqori ko'rsatkichlarga erishgan hamda pilla, g'alla va paxta xirmoniga salmoqli hissa qo'shgan ilg'or fermerlar, umuman qishloq xo'jaligi sohasi rivojiga hissa qo'shganlar munosib rag'batlantirildi. Hosil bayramida fermerlar, tajribali tomorqachilar, chorvador hamda bog'bonlar, hunarmandlar, qayta ishlash korxonalari mahsulotlari ko'rgazmasi ham uyushtirildi. Hududlarga xos milliy xalq o'yinlari, folklor jamoalarining chiqishlari, polvonlar bellashuvi barchada katta taassurot qoldirdi. San'atkorlar tomonidan namoyish etilgan konsert dasturi esa bayram qatnashchilariga zavq ulashdi. Mashhur rus adibi Lev Tolstoyning eski nardoqlab yangiga intilgan inson haqiqiy o'qituvchi bo'la oladi degan fikrlar bor. Bugun ham o'qituvchi yangiliklar yaratuvchi, komillikka intiluvchi va hamisha izlanishdagi inson. Yurtimizda yosh avlodning komil shaxs bo'lib yetishishi, zamonaviy bilimlarni egallashi, o'z qiziqishlariga ko'ra kasb tanlashi, iqtidorini namoyon etishi uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Ta'lim sifati va samaradorligini oshirib borish ham doimiy nazoratda. Bunda kadrlar salohiyatini va malakasini oshirib borish ham muhim sanaladi. Dekabr oyi umumta'lim maktablarida tarbiya va ijtimoiy fanlar oyligi deb e'lon qilingan. Shu munosabat bilan mazkur fanlar turkumiga kiruvchi tarix, huquq fanlari kesimida turli ma'rifiy darslar, ochiq dars mashg'ulotlari, ko'rgazmali darslar, insholar tanlovi o'tkazilmoqda. Ularda asosan ta'lim tarbiyaning, huquqning, tarixning inson hayotda tutgan o'rni haqida atroflicha bilimlar berilmoqda. Buxoro tumanining 51 umumta'lim maktabida ham fan oyligi munosabati bilan tuman miqyosida seminar o'tkazildi. Bunda maktabning tajribali o'qituvchilari tomonidan tarix va huquq fanlaridan ochiq dars mashg'ulotlari tashkil etildi. Bu seminardan asosiy maqsad maktab o'quvchilariga innovatsion metodlardan foydalanib, yangi bilimlar berish, yangi ko'nikmalarni shakllantirish va tuman o'qituvchilariga bu metodlarni keng targ'ib qilish hisoblanadi. Dars mashg'ulotlari davomida o'qituvchilar tomonidan interfaol usullar, yangi pedagogik texnologiyalar, axborot resurslaridan samarali foydalanildi. Mashg'ulotlar davomida turli qiziqarli o'yinlar, axborot texnologiyalari yordamida o'quvchilarning egallagan bilimlari mustahkamlandi. Dars o'quvchilarning vatanimizning davlat ramzlari haqidagi bilimlarini oshirish barobarida ularga nisbatan hurmat va ehtirom tuyg'ularini orttirishga ham xizmat qildi. Bugun Buxoro tumanidagi 51 umumiy o'rta ta'lim maktabida tarbiya
tarix va huquq fanlarini o'yligi munosabati bilan seminar tashkil etilyapti. Bu seminarni tashkil etishimizdan asosiy maqsad o'quvchi yoshlarimizni yanada tarixga va tarbiya fanlariga chuqurroq qiziqtirishdir. Bugun o'tilayotgan hamma ochiq darslarimiz, tadbirlarimiz mana shu mavzularga mos. Qadimgi tarixni, ana Qo'qon muzey tarixlarimizni ifodalab beryapti. Ochiq darslarimiz bilan o'quvchilar yanada chuqurroq bilimga ega bo'lyaptilar. Albatta, ushbu seminar mashg'ulotlari davomida ishtirokchilar tajribali ustozlardan tarix va huquq fanlarini o'qitishning yangicha va samarali uslublari, bola o'zlashtirishiga yordam beruvchi metodikalar haqida ko'plab foydali jihatlarni o'zlashtirish imkonini yaratgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Dars nihoyasida so'zga chiqqan ustozlar bunday mahorat darslarini muntazam tashkil etish va o'zaro tajriba almashinuvini yo'lga qo'yishga kelishib olishdi. Shu kuni seminar ishtirokchilari fanlarni o'qitishda yangi metodikalar va innovatsion uslublar yuzasidan o'zaro fikr almashib, tajriba o'rganishdi. Shu bilan birga o'quvchilar tomonidan mamlakatimiz konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan badiiy kecha ham tashkillashtirilib, unda o'quvchilar bosh qomusimiz haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan bo'lishdi. Ganza nomli bu harbiy it mana 3 yildirki maxsus operatsiyalarni muvofiqlashtirish bo'limida xizmat qilib keladi. Bugungi kungacha u hit bilish orqali 40 dan ortiq holatlarda portlovchi moddalarni aniqlashda ishtirok etgan. Har qanday shubhali obyekt yoki bo'lganda bir korobka shubhali bizga o'sha navbatchilik qismi tomonidan chaqiruv xizmatiga biz boramiz. O'sha yerda birinchi navbatda kinolog bilan birgalikda borib, kinolog uzoqdan kuchukka o'sha o'z komandasini beradi. Ya'ni o'sha borib, o'sha yerga kuchuk hid yordamida shubhali obyekt nimaligidan qat'iy nazar o'shani tekshirib hidlab ko'radi. Agar o'sha tarkibida portlovchi modda bo'ladigani, o'qotar qurol bo'ladimi yoki qanday bir qo'lbola bir portlovchi moddali tarkibida bo'lgan narsa bo'lsa, o'shani aniqlab bizga xabar beradi. Ya'ni o'sha yerda o'tiradi. Necha oyligidan boshlab bu itni o'sha xizmat iti sifatida tarbiyalagan? Xizmat qidiruv iti asosan 6 oyligidan xizmat yo'nalishiga o'rgatib boriladi. 6 oyligidan to 1 yoshgacha o'rgatish jarayoni hisoblanadi. Demak, 1 yoshdan xizmat vazifasini bajara oladi? Xuddi shunday. 1 yoshidan xizmat vazifasiga kiritsa bo'ladi. Ganza hozirgi paytda 4 yoshda bo'lib, shu yil mobaynida 7 ta jangovor chaqiriqlarda ishtirok etgan va ulardan 2 tasida portlovchi moddalar yo'qligini, 5 tasida esa portlovchi moddalar borligini aniqlab bergan. O'qotar qurollardan foydalanilgan 3 ta minamyotni minasi va 2 ta snaryadni aniqlab bergan. Bayovoy jangovor aniqlab o'sha buni o'tirganidan keyin biz tekshirib ko'rganmiz, ichida portlovchi modda bor bo'lgan. Buni qilgan xizmatlari uchun qanday rag'batlantirasiz? Endi buni iti rag'batlantirish bizga kinolog xodimlarimizda bo'ladi. Har qanday o'sha vizif jangovor vizifdan keyin aniqlab bergandan keyin buni biz o'ynatamiz o'zimiz. Shikolad yoki bo'lmasam o'sha asosiy komandalarni o'zini o'ynatamiz birgalikda. Bu xushchoqchaq bo'ladi. Yechib olib, komanda berib, o'zimiz bilan birgalikda kap to'pkasi bilan o'ynatamiz. Kasbiy tayyorgarlik oyligi doirasida tashkil etilgan tadbirda ishtirok etayotgan 300 dan ortiq yoshlar orasida deyarli 30-40 nafari kinologiya sohasiga qiziqar ekan. Shu bilan birga bugun ular ilk marotaba qurol aslahalardan foydalanib ko'rishdi. Uzoqdan o'q otish, eralanganda sheriklarni ogohlantirish hamda turli xavfli holatlarda o'zini qanday himoya qilish usullari tadbir davomida ko'rsatilib berildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Buxoro akademik litsey o'quvchilari bilan o'sha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining buyruqlarga asosan kasbiy tayyorgarlik oyligi 15 noyabrdan 15 dekabr kuniga qadar o'tkaziladigan kasbiy tayyorgarlik oyligi, ya'ni mahorat darslari o'tkazilyapti. Maxsus texnikalar ichki ishlar organlariga tegishli bo'lgan maxsus texnikalar namoyish etilyapti. O'quvchilarni kasb va sadoqat bilan xizmat qilishga, jonajon O'zbekistonga xizmat qilish nuqtai nazari bo'yicha o'sha tushunchalar, bilimlar berib o'tilyapti. Ichki ishlar boshqarmasi Buxoro viloyat bo'limi tashabbusi bilan tashkil etilgan tadbirdan asosiy maqsad kelajakda armiyamizning tarkibida bo'ladigan yoshlarning bilimi va malakasini oshirish. Ular ta'lim olish bilan birga jangovor holatga shay turishi uchun ushbu tadbirlarning ahamiyati juda katta. Tarixiy obidalarga reklama bannerlari o'rnatish mumkinmi? Tarixiy obidalarga zarar yetkazilishi inobatga olingan holatda reklama bannerlarini o'rnatish mumkin emas. Aynan ushbu holatlar mutasaddi tashkilot va organlar tomonidan o'rganildi va jami 386 ta mana shunday holat aniqlandi. Afsuski, respublika miqyosida eng ko'p tarixiy obidalarga reklama bannerlari o'rnatilgan holat Buxoro viloyatida kuzatildi. O'rganishimiz davomida biz 30 dan ortiq madaniy meros obyektlarida o'rganish o'tkazdik. Shundan
o'nga yaqin kamchilik holatlari aniqlandi. O'rganishlar Buxoro shahrining eski shahar qismida joylashgan tarixiy madaniy meros obyektlari joylashgan hududda olib borildi. O'rganishlar natijasida o'sha reklama axborot vositalari joylashtirilgan madaniy meros obyektlarida aniqlangan kamchiliklar tadbirkorlik subyektlariga o'sha tushuntirish berish, ogohlantirish berish orqali joyida bartaraf etilib, o'sha reklama bannerlari, reklama axborot vositalari hammasi olib tashlandi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi axborot xizmati ma'lum qilishicha, o'rganish natijalari har doim ham bunga amal qilinmayotganligini ko'rsatdi. Buxoro viloyatining tarixiy markazi, ya'ni Buxoro shahrida joylashgan Laba House ansambli atrofidagi monitoring ishlarida Ibrohim Oxund, Sayfiddin Karvonsaroy, toqlar, ya'ni toq sarafon madaniy meros obyektlarida bannerlar urilganligi aniqlandi va joyida bartaraf etildi. O'zi Vazirlar Mahkamasining 104-chi qaroriga asosan madaniy meros obyektlari yoki va diniy idoralar reklamadan xoli hududlar hisoblanib 50 metrgacha bo'lgan yoki undan kam masofada reklama urish taqiqlanadi degan joyi bor. Shuni asos qilgan holda bu narsalarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Respublika miqyosida tarixiy obidalarga 25 dan ortiq holatda ruxsatsiz reklama joylashtirilganligi aniqlandi. Shu o'rinda aholining fikri bilan ham qiziqdik. Kelajak avlod bu bizni bilasizmi? Qadriyatimiz, boyligimiz. O'tmish avlodlarni kelajakka atab qoldirgan bir dunyosi. Tarixiy obidalarimizga mix urilganda, uni qaysidir ma'noda nimasi yo'qolib qolishi mumkin. Chiroyi zarar yetishi mumkin mix urilganda. Albatta, boy tarixni o'zida mujassamlashtirgan madaniy yodgorliklarni kelajak avlodimiz o'rganishi uchun ham asrab avaylashimiz lozim. Ayni damda Buxorodagi barcha me'moriy obidalarda mavjud reklama bannerlari butunlay olib tashlandi. Shu o'rinda ushbu reklama bannerlari nega haligacha bu yerda osig'lik degan savol ham paydo bo'lishi mumkin. Eslatib o'tish kerak, bu binolar tarixiy obyekt sirasiga kirmaydi va ular mustaqillik yillarida qurilgan yangi binolar bo'lib, bu yerda tadbirkorlik subyektlari uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan va reklama bannerlaridan foydalanish ham mumkin.